Assalomu alaykum, hurmatli mutasaddi tashkilotchilar. Mana bugun hozir biz ikki nafar haydovchimizni yonida turibmiz. Bular Oltiariq Tinchlik, ya'ni Oltiariq Hamza yo'nalishida ishlovchi qonuniy shofyorlar. Mana hozir o'zlaridan ikki og'iz so'raymiz. Holat nima bo'ldi, aka? Nima sababdan avtomashinalaringni oynalari sinib ketganligi haqida o'zinglar ikki og'iz mana gapirib bersanglar. Biz qonuniy yo'nalishimiz bo'yicha ishlagani borgandik. Haydovchilik bilan shug'ullanamiz, yo'lovchi tashish bilan. Borganimizdan beri mana shu asablar tugadi, gapirishga ham hozir hech nimamiz bo'lmayapti, majburmiz. 27-apreldan beri mana bugungacha shu ahvol. Bordik, ishlatishmayapti, zo'ravonlikda qilishyapti, moshinani aynaklarini urib sindirib tashlashdi. Kerak bo'lsa qisib ham anaqa qilishyapti yo'lda. Passajiri bor yo passajiri yo'qmi, o'ylashmayapti. U bizku mayli, bitta odammiz, endi bitta shopirmiz. U ichidagi yo'lovchilarchi? Yo'lovchilarni o'ylash kerak, passajirlarni o'ylash kerak. To'rtta, beshta odam bo'ladi ichida, mashinani ichida. Ikkita odam bo'ladi, yosh bolalar bor ichida. O'shalarni o'ylash kerak, inobatga olish kerak. Qilsa o'zimizga qilsin. U fuqarolarda ayb yo'q-ku hech qanaqa. Passajirlarda. Bu borada ichki ishlar 102 raqamiga qo'ng'iroq qilib ogohlantirdinglarmi yoki shundoq qaytib kelaverdinglarmi? 102 ga qo'ng'iroq qildik, hatto uchastka noziriga arizalar bilan murojaat qildik. Moshinani urgan shaxs bir Damazni ichida bo'lganda, o'sha Damazni topib ham olib keltirdik, lekin tosh otgan yonidagi yigit yo'q. Biz oldimizga Damas kelganda hech kim yo'q edi, deyapti. Uni haydovchisi aytyapti, man sizni birinchi marta ko'ryapman, deyapti. Hatto videoga tushib qolgani uchun keyin taslim bo'lyapti. Aynangiz singanda orqangizdan man ham qayrildim-ku, mana shu paytda man aynang tushib ketdi deb o'yladim, aka, deyapti. Uchastka noziri bu narsalarni eshitib turibdi, lekin bilmadim, hech qanday chora Endi mani gumonim shu Hamza yo'nalishiga burilib, to'xtab, magazinga suv olib olgani kirganimda, shu magazinni ichiga kirganimda shu holat bo'ldiki, tarsillagan ovoz eshitildi. Chiqib qarasam, magazin ichi bilan chiqib qarasam, aynagim, orqa chap aynagim sinib yorilib yotgan edi. Endi mani ham gumonim shu shaxsdan, Sherali degan shaxsdan. Shu 3-4ni boshqarib yurgan insonlar. Boshqa kimdan gumon qilaman? Hali aka, siz bilan gaplashganimda holat yuzasidan 102 raqamiga qo'ng'iroq qilganingizdan keyin участковой siz bilan bog'langanini hamda o'zingizni yoningizda guvoh sifatidagi inson bo'lganini ta'kidlab o'tdingiz. Ha. Lekin u holat yuzasidan nima bo'ldi? Guvohingiz ham bor edi-ku. Guvohim bor edi. Uchastka noziri u bolani so'radi, san kimsan, dedi. Falonchi akangiz akasi bo'laman, deb otasini ismigacha aytib, uchastka noziriga o'zini tanishtirdi. Ha, bo'ldi, bor, san ketaver, deb u yigitni jo'natib yubordi uyiga. Yaxshiyamki, man u yigitni yuz tuzilishigacha videoga oldim, съёмка lari bor, telefon raqamini olganman. Uchastka noziri ketkazib yuborgandan keyin, yuringlar, endi o'zimizni bo'limda gaplashamiz, deb bizni olib kirib ketdi. Kirganimizdan keyin, tuhmat uchun jinoiy ish qo'zg'atishini bilasizmi, buni ogohlantirmasangiz ham bilaman, lekin tuhmat emasligini siz ham bilib turibsiz, dedim. Videolargacha borsam, qani, hozir ko'rganimiz, dedim. Yerda magazinda tushgan videoni telefonimgacha o'tkazdirdim. Haligi guvoh yigit ham o'sha yerda bo'lgan, uchastka noziri o'zi ham ko'rgan. Guvoh qani endi, deb turibdi xonaga kirgan. A, ketkazib yubordingizku, desam, guvoh bo'lmasa bo'lmaydi, hozir chaqiraman guvohni, dedim. Telefonni chiqarsam, iya, nomeri bormi? Bor nomeri, bering. Nomerni bersam, telefon qildi, bitta yosh bilan xodimini jo'natdi, borib olib kel. Yigit o'zi yolg'iz keldi, birorta xodim yo'q. A, qani san jo'natganim, man odam jo'natgandim, telefon qillaring bo'ldi, hech kim borgani yo'q, o'zim keldim, dedi haligi. "A, bo'ldi, siz chiqing", dedi, mani chiqarib yubordi. Bu yigit bilan nimani gaplashgani manga noma'lum, lekin yigitni съёмка lari bor, mashinani ichida o'tirgan holatda съёмка qilingan. Hozir Hech qanday yechim yo'qligiga men ishonchim komil bo'lib boryapti. Uchastka Demak, bu yerda ichki ishlar xodimi yechim qilish o'rniga sizlarga nisbatan o'zinglarga chora ko'rish maqsad shunaqa bo'lyapti. Shunday deb Tushunishim bo'yicha gapirdi. sizlarni gapinglarda. Ha. Shunday deb gapirdi uchastka noziri. Demak, u yerda o'sha Sherali ismli shaxsda nima deydi, roli kattaroq bo'lyapti ekanda bo'lmasam, ha? Xo'p, siz aka, siz bilan suhbatlashganimda hali nima dedingiz? Bizni ichki ishlar otdelgacha olib kirib ketishdi dedingiz. U holat qanday bo'ldi aka? U holatga kelsak, endi to'g'ri borganimizda biz endi ishlagani borganmiz, boshqa maqsadda bormaganmiz o'zi albatta. Borsak, shu o'z-o'zidan kelib shopirlarni u tarafdan ham bu tarafda shopirlarga hammasini olib kirib ketdi. Shu bilan kechgacha qolib ketdik o'sha nimada, otdelda. Melisaxona otdelida. Bo'lgan holat shu. Shu bilan kech payt ruhiy tazyiq o'tkazildimi? Nima bo'ldi? Endi kechgacha nima qildinglar? Adetlaring qanaqa bo'ldi? Endi ruhiy tazyiq deganiki, endi ishdan ham qoldik, qornimiz ham och qoldi. Bir so'm pul topganimiz yo'q, gazimizni o'zimizni yonimizdan quydik. Shu ahvol. Kech payt soat 10 da chiqib ketganmiz. 10 da chiqib ketgansizlar. Kech payt 10 da. Sud bo'ldi deb eshitdim. Hatto sud ham bo'ldi, to'g'ri, sud bo'ldi, boshqa bo'ldi. Kirganlarda ahvoli nima bo'ldi? Sudga kirganlarda ahvoli endi bo'lgancha bo'ldi, endi bo'lgancha bo'lganda ular ham bir so'm yo'q. Endi men so'ramoqchi bo'lganim sizdan, sud 10 da tugatildimi shunda? 10 da chiqib ketdik deyapsizlar. Siz qayerdan chiqib ketdingiz o'zi? Sud zalidan chiqib ketdingizmi yoki otdeldan chiqib ketdingizmi? Biz suddan chiqib ketdik. Sudda biz qatnashmadik-ku, lekin sud nimasidan chiqib ketdik biz. Lekin guvoh sifatida sizlarni ham olib o'tirdi o'sha o'yingacha. Sizlarda hech qanaqa ayb bo'lmasa ham, lekin o'sha yerda olib o'tirdi. Olib o'tirdi. Endi holat yuzasidan yana ko'pchilik shopirlar bilan gaplashganimda, ular bizni avtobusda hech narsa yo'q, avtobusda o'sha ichki ishlarni avtobusda olib ketildi deyapti. Shu to'g'rimi? To'g'ri, ichki ishlar avtobusda olib ketildi. Hammani ichki ishlar avtobusda olib o'sha sud binosiga olib kirildi. Kerakli nimalar shaxslarni sud qildi, ba'zi shopirlarni andaqa sifatida nima deydi, guvoh sifatida olib o'tirdi biz o'sha Lekin hammani. Mana 10 da bo'lsa demak sud shunda bir to'rg'an non yeganimiz yo'q, hech qanaqa o'sha olib borgandan narsa. Bir to'rg'an non yeganimiz yo'q. Yo'q, sud men tushunmayotgan narsam, sud nechida bo'ldi? Taxminan soat 10 da chiqib ketgan bo'lsangiz, bu degani soat 8:30 9 dan keyin boshlandimi sud? Soat 7 dan keyin 8larda boshlandi. 8larda boshlandi. Ha, 8larda boshlandi menimcha. 8larda boshlandi. Uyga kelsam 12 bo'lgan ekan xullas. Kechasi 12 da uyga kirib keldim. Ha, demak sud ham o'zini ish faoliyati 6 gacha bo'lishiga, kechqurungi soat 18:00 gacha bo'lishiga qaramasdan, demak noqonuniy tarzda o'tkazilgan, demak soat 8:00 da boshlangan bo'lsa, shunaqami? Shunday bo'lyapti. Mana hurmatli mutasaddi tashkilotlar, mana jabr ko'rgan shofyorlarimiz, mana oynalari sinib, mana hozir men bular bilan gaplashganimda, to'g'risi u yerga borganimizda biz o'zimizdan ko'ra ko'proq yo'lovchilarni o'ylayapmiz, yo'lovchilarni hayotchi degan mazmundagi nimalar bilan ozgina bularda qo'rquv paydo bo'lgan. Mana shu aynan shu holatlar yuzasidan mutasaddi tashkilotlarga murojaatimiz, mana shu tenderda g'olib bo'lgan firma hamda haydovchilarni qonuniy ishlashiga amaliy yordam berishlarini so'raymiz. Shunaqami akalar? Shunday. Mana bu akani ham avtomashinasi. Yuring, men mashinamni ko'rsatay sizga. Marhamat, mana ichkarida singan joylarini ko'rsating, ularni ham ko'rsating. Tonirovka bo'lmaganda sachilgan joylari yaqqol bilinib turibdi. Narigisi orqa aynagini ham ko'ring. Mana shu ayna.